Ko'rgani keldik. Yo, bana yo Bobomurod. Kechiring dada, yuzga yoq qo'ydim. Ko'rdingizlarmi? Ikkita ot keldi buni orqasidan. Minamiz, minamiz. Bilsangiz, sizda bir bulbul bor ekan. Ko'rasanlarmi? Bizni bulbulchaga kelibdi ular. Yerdan bulbulmi, qarg'a bo'lgandir saniki qachon. Bizniki burgut. Nima deyapsan? Bobomurodga sovchilikka kelgan. Ha. Sovchilik deng. Endi kelin siz menimcha. Kelinman, bu kishi onam. Ya onajonizmi sizni? Xudo qilaylik bizim. Jonim, xudom o'zimni. Ya, ya tashayordi-ku. Ey, yig'nanglar o'zlaringiz. Til orqaga ket, til orqaga ket. Ha, Bobomurod. Yaxshi o'tiribsizlar, mehmonjonim, choyni g'aybamanki. Erkak bu sakalti. Bugun oqlig'imni berib yoraman. Ye, men qara, ey, bir bu pechka madonga tiqib yoraman. Tur yoqma. Ey, iflos, ey, o'ylay jirtillab. E'tibor bermang. Xullas, o'g'lingizni olib ketamiz. Biza bilan ichki kuyov bo'lib yashaydi. Nimalar deyapsiz, ey? Ya. Dada, mani ular berib yormang. Dadam. Dada nima, endi san o'zingni otang va oilang bor. Endi Dadajon, mani berib yormang. g'ayba, to'ylama. Zakonni tuyliq, tuyliq, Kir, tuyliq. kir, eshikni qulflaylik, kirdan qaytib qolmasin. Yo, yo, yo. Кайф заработан потом и ковер.